Assalamualaikum, hurmatli Asia Consult kompaniyasi hammalaringiz kelayotgan 8-mart xotin-qizlar bayrami bilan chin yurakdan tabriklayman. Asia Consult kompaniyasiga omad tilayman. Ni hao Asia Consult Newjen, voisni niman xin hao da xin piaoleng Newjen. Assalamualaikum barakallahu doktorom va aloha. Hamma tonamizanki 8-mart bayramash kabi tabrik kuni hamma ton doim sog'salomat degarin ton. Doim ariyotundur narvat sog'chilik ariyotun sog'salomchilik ariyotun har doim tabrik qilaman otalar. Hurmatli Asia Consult kompaniyasining qizlari, sizlarga kelib jatgan 8-chi Navroz xalqaroq ayol qizlar merekasimen shun yurakdan qutlaymiz. Jumistaringiz tabisti, berekeli bo'lsin. Har qachon guldi jadrab saynab jura beringizlar. Hello my dear Asia Consult, happy Women's Day. Asia Consult number 1.